Katta, Bo'ladi. A bizni ish qalay ketyapti? Bu aytariz bu. A bu endi shuncha joy qildinglar. Man shu ko'chada hali bir oy olasizlar deyman ha. 3 kun bo'ldi rais bu boshlaganimiz. A endi mahallalar g'am tashvishlar bo'lib, ancha esdan chiqib qolibdi qachon kelganingni. Ey. He. Xullas shu desang, bir to'y boshlab qo'yganmiz. Xudo xolisi to'ygacha chiroylab bitkazib bersang, ko'ngildagiday qilib. Uka, man seni butun respublikaga tanitaman hali. Shov-shuv bo'lib ketasan hali sen. Xudo xohlasa rais bu yana 3 kunda tugatamiz. 400 kvadrat bu yer. Ye, yo'q a? Ha. Gap yo'q. Mana shu semtda davom etib turaverguncha bir mahallani kontrol qilib kelachi nima bo'lyapti ekan. Eee. Вообще yomon-ku, ha. Ye, xonamizda. E, salomat bo'ling rais bu. Yo, hammasini o'zinglar qildinglarmi? Albatta o'zimiz qurdik. Magic rais bu. City'ni ham sizlar qurganmisizlar deyman. Albatta. Вообще ishingga bor gap so'z bo'lishi mumkin emas. Menga yoqdi. Endi baribir nima qilamiz? Rais bu endi bag'ini trendga chiqaramiz o'zimiz. Nima bo'ladi endi bag'? E, trendga emas, to'y qilamiz, to'y. Trendga o'zimiz chiqolmaydi, sizni qayerdan chiqaramiz? Ye. Aytgancha, sizlarga mana shunaqa sifatli usullar xizmat kerak bo'lsa, mana shu raqamga qo'ng'iroq qilasizlar. Sog' bo'lasizmi?